Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va Buxoro Uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari. Xo'sh, bugun siz yana Buxoro Uz kanalini tomosha qilyapsiz kanalimizda. Xo'sh, bugun kelib tushgan videomiz xo'sh Buxoro viloyati Jondor tumanidan kelib tushdi videorolik. Bugun hafta kuniga chorshanba, 2021-yilning 11-avgust kuni. Xo'sh, bu yerda hozirda boqishga tayyor Grenford buqalarimiz keldi. Grenford buqalarimiz, ular orasida bir dona xo'sh, mana shu Angusimiz bor. Angus Grenfordga chachishgan varianti, bir dona Aulikolimiz bor. Xo'sh, bularni bo'ylariga to'xtalsak, 1.20 dan 1.40 santimetrgacha bo'ylari. Xo'sh, tirik vazni 220 kilodan 340 kilogrammgacha. Buqalarimiz hammasi kal, to'qol variantida. Barisi kal variant, bu shoxsiz buqalarimiz bular. Xo'sh, narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 41 mingdan narxi aytilibdi hozirda, 41 ming so'mdan. Aytilish narxi bu kiloga 41 ming so'mdan, живой веска aytilibdi hozirda. Xo'sh, oyoq qovladiganlar bo'lsa, agar dona-dona ayirib oladiganlar bo'lsa, 9 million so'mdan 14 million so'mgacha narxi aytilibdi hozirda. Bu ham aytilishi narxlari kelishtirib beriladi. Mollarimiz vaksinasi qilingan, ama sog'lom. Xo'sh, adresimiz Buxoro viloyati Jondor tumani, O'zbekiston kolxozi Dovud qishlog'ida. Akamiz telefon raqamlari 93lik 471 98 307. Qiziquvchilar akamizga telefon qilaverasizlar, narxlarini kelishtirib beradi akamiz. Videolarimizni agar yo'qsa, videolarimiz yo'qsa, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Telefon qilaverasizlar, akamiz narxlarini kelishtirib beradi. Anchagina arzon bo'ladi bu buqalarimiz.